Dugonajonlarim, Hamzada yagona bo'lgan o'sha Iymona saloni sizlarni xizmatinglarda ekan mana. Dugonajonlarim, oltarga vaqtlaring ham ketmaydi, pullaring ham ketmaydi yo'lkiraga. Shunaqa chiroyli qilib, kichkinagina, нежный, chiroyli, hamma yo'g'i pokiza, chiroyli salon o'zlaringda Hamza territoriyasida ochilgan dugonajonlarim. Men ham mana atay Oltiariqdan kelib, qoshimda laminatsiya qildirdim. Mana. Endi sizlar ham shu yerga kelib, sizlar xizmatlarda bo'ladi bular. Bitta pedikyur, medikyur, hatto kosmetolog bor ekan, depilyatsiya, stilist, hamma sharoitlari, hamma xizmat, nima xizmat kerak bo'lsa hammasi mavjud ekan dugonajonlarim. Hozir sizlarga, ha, kraskalari ham bor ekan mana. Kraskalaringni olib kelishing shart emas ekan. Mana dugonajonlarim. Dugonajonlarim, lokatsiyasi Istiqlol magazinini hamma biladi. Hamzada Istiqlol magazinidan o'tishlaring bilanoq Iymona saloni.